onamning qornidan ajalim qadar, dil haqning ishqida bo'lsin darbadar. Gar menga chindanam baxt istasangiz, o'limni eslating menga, birodar. Islomning yo'lidan burilib ketsam, shaytoniy o'ylarga urilib ketsam, g'ururim tog' bo'lib kerilib ketsam, o'limni eslating menga, birodar. Dunyo o'tkinchi deng, qoyu havas deng, musulmon kishiga dunyo qafas deng. Allohni unutma, biror nafas deng, o'limni eslating menga, birodar. Qo'rqma deng insonning urar tig'idan, yuz burib bo'lmas deng haq mantig'idan. Ko'zlarim to'xtamay qolsin yig'idan, o'limni eslating menga, birodar. Manmanlik hissini olaylik yenga, tavakkul so'zini keltirib chinga, mol dunyo haqida gapirmang menga, o'limni eslating menga, birodar. Haromga yo'l bergan oyoqlarimga, g'iybatlar so'ylagan tomoqlarimga, do'zax haqda ayting quloqlarimga, o'limni eslating menga, birodar. Qur'ondek har dardga dorini so'zlang. Yurakda ne bo'lsa borini so'zlang. Jahannam ahlining zorini so'zlang. O'limni eslating menga, birodar. Iymon nuri bezab tursin yuzimni. Har doim nazorat qilay o'zimni. G'aflat bosib ketdi. Oching ko'zimni. O'limni eslating menga, birodar. Boshimdan suv misol mavize quying. Islomning iforin yurakdan tuying. Qahhorning qahridan qo'rqitib qo'ying. O'limni eslating menga, birodar. Oxirat mahali qolmayin nochor va yoki azobga bo'lmayin duchor. Boy bo'lib yashashga tupurganim bor. O'limni eslating menga, birodar. Jannatda xoplay deb Kavsar sharobni, qo'limdan qo'ymayin Qur'on kitobni. Qabristonda bo'lar ulug' hisobni. O'limni eslating menga, birodar. Ortimdan shu nafsim xanjarin tiqsa, shon shuhrat shaytondek qo'limdan siqsa, Allohga qulligim yodimdan chiqsa, o'limni eslating menga, birodar. O'g'irlang shaytonim halovatini, oshiring sabrimning sadoqatini, jon chiqar lahzaning haroratini. O'limni eslating menga, birodar. Sanjar Shams Sheri.